assalomu alaykum birodarlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Skillzube bilan revansh o'yin bo'ldi. Men boshqa akkauntdan kirganligim sababi o'zim akkauntimdan kirganimda o'ynamasdi yoki full krisachilik qilib AVM'larda o'tgan safar o'ynaganda o'ynardi. Shu sababi keyin o'yinni oxirigacha o'ynamadi. 5 minut qolganda chiqib ketvordi. 5 minutmi, 6 minutmi qolganda chiqib ketvordi. 8 kida bo'ldi, uje yutqizgan tam berib chiqib ketdi. Va u balani kamida 15 kida qilmoqchi edim, o'yinni oxirigacha o'ynaganda. O'yinni boshdan oxirigacha qo'yib qo'ydim. Marhamat, tomosha qilamiz birodarlar. Ostida endi qanaqa o'ynash kerakligini hozir ko'rsatib qo'yaman.